Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan bugun Boy kambag'alni ikkinchi qismini olamiz. Salomlashish, Steve. Salom do'stlar, hammaga salom. Voy, ertalab bo'pti-yu, kim baqir-chaqir qilyapti? Boy, baqir-chaqir qilma. Sen kimsan? Ishim bormi? Ish bor. Et. 2 ana al 2 daraxt chopki. 2 stak daraxt bo'ldi. Hal qilamiz. 100 stak deganim. 100 stak jinnimisan? 100 stak qayerdan olib beraman senga? Krisali yo'l bilan olamiz. 4 stak sandig'ingga solib qo'yaman. Kirma bunga. Ber bu yoqqa. Mana sandig'ingga solib qo'yapman. Mana siyalkarni oldik do'stlar. Kirma. Daraxt solib qo'yapman, chichqoq. Bu yoqqa solma. O'zing olib qo'yasan boshqa taraf. Pul ber menga endi. Hop. Voy, narsalarim o'g'irlanibdi. Ishlamay o'g'irlangani yo'q, chichqoq. Eshikni quplab qo'ydim, kira olmaysan. Dung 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 dung. Ana telefon. Hop. Biza boy bergani qilidan kiyim yasab olamiz. Bu kiyimda odam yurish g'alati bo'lyapti. Ha, nima bo'ldi? Ha, to'yga borish kerak edi. Hozir boraman. Bo'pti. Ovqatgadir ketyapti, narsalarni o'maramiz. Kambag'al. Nima? Uyingga qarab turaymi? Ha. Ha. Ketaversan. Uyingga o'zim ko'z quloq qilaman. Uyimni ham tozalab qo'y keyin. Hop. Cho'p, cho'p. O'zim mana bunaqa qilichlarim bilan himoya qilaman. Cho'p, cho'p. Hozir kelyapman uyga. Cho'p. Kambag'al. To'xtab tur. Nima qilyapsan? Aniqqa hozir o'g'ri kelib qolib, meni urib o'g'irlab ketdi. Ah boshim. Sen buzayotganingni tasha. Ah boshim. Tasha deyapman senga. O'g'ri o'g'irlab ketdi. Men o'shani ko'rsang menga aytgin. Hop. Uyimga kirmay tur, men kiyim olay. Chiq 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 chiq. Mana uxlab qol. Bo'ldi, endi boyi uyini kech payt portlatamiz. Hop. Ha. Sen o'g'irladingmi narsalarimni? Yo'q, men uxlab yotdimman. Uxla bor. Bor uxla senchi boy. Senga nima? Men uxladim. Nima qilyapsan? Nizom, zombini kirgizib yubording uyimga. Nima qilyapsan? Bor uxla. Bor. Chiqib ket uyimdan. Bor chiq. Ochib chiqamanmi? Chiq bor. Men uxlayman. Uxlayapti. Uyi portlab ketdi boyi. Yo'llarni ham portlatamiz. Qochish kerak tez-tez. Voy, o'lib ketaman hozir. Ha, xasis boy uyini portlatib tashladim. Xasislik qilmaslik kerak edi. Endi seni o'zingni o'ldiraman. Sen ham otmay tur. Kallangga oyog'im seni. Boyi yo'q qilamiz. Qayerga qochasan endi boy? Hech qayerga qocha olmaysan. Vah! Videomiz tugadi.